Mana nima uchun o'sha vaqtinchalik kasb sifatida ko'rishyapti buni? Nimaga uzoq muddatga ustoz deb o'zini tasavvur qilmaydi ko'pchilik? Uzr endi gapimarga qo'p oldim. Men bunaqa insonlarni sal vijdonsiz deyman, chunki unga ishonib birov kelyapti, taqdirni ishonib. U odam biladi 2 yildan keyin ketishini-da. Shuni hisobga olish kerak. Hech bo'lmaganda bitta yumshoqlik qiling, aytib qo'ying. Ukajon, singiljon, sani men 2 yilgina tayyorlab olmayman, keyin ketaman o'qishim bor deb. Bizdan viza olguncha tayyorlab turadi. Shu oxirgi to'lovni olib, bolani hayoti, taqdiri, bu yog'i nima bo'ladi? Eng og'ir narsa o'quvchi o'qituvchisidan keyin boshqa o'qituvchiga o'tish. U juda og'ir narsa. Ishoning, eng yuqori, eng yaxshi ustozlarga ham boshqa ustozi ketib qolgandan keyin o'quvchi moslashishiga ozgina vaqt kerak. O'rta hisobda bir oy yo'qotadi bola. Shu iltimos qilaman, shunaqa o'qituvchiligiga yengil, yuzaki qarayotganlarga vijdoningizga sal quloq solinglar, e'tibor beringlar. Bu texnika emas, bu temir emas, bir insonning hayoti. Siz sabab ertaga bu odam umuman ingliz tiliga bo'lgan qiziqishi, balki boshqa fanga bo'lgan qiziqishi yo'qolib ketishiga siz sababchi bo'lib qolishingiz mumkin.